Tezkor xabar. O'zbekistonning 9ta viloyatida sel xavfi e'lon qilindi. Batafsil videoda. Rossiyaga ketish istagidagi o'zbekistonlik muhojirlar uchun katta yengillik berilishi mumkin. Mariupoldagi binodan 200 ta jasad topildi. Pensionerlar, nafaqaxo'rlar, kam ta'minlanganlar bir martalik pul yordamini oladi. Prezident qarori. Buxoroda faxriy yorliq olmagan bitiruvchi direktorning ustiga suv sepib yubordi. Pensionerlar, nafaqaxo'rlar, kam ta'minlanganlar bir martalik pul yordamini oladi. Prezident qarori. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yoshga doir nogironlik pensiyasi va nafaqasini oluvchilarga bolalikdan nogironlik nafaqasini hamda boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini va nafaqasini oluvchi har bir oila a'zosiga hamda o'zgalar parvarishiga muhtoj nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarning parvarishlash nafaqasini oluvchilarga viloyatlarda 300 ming so'mdan, Toshkent shahrida 400 ming so'mdan ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi orqali kam ta'minlangan sifatida moddiy yordam oluvchi oilalarga hamda kam ta'minlangan sifatida bolalar nafaqasini oluvchi oilalarning har bir 18 yoshga to'lmagan bolasiga 200 ming so'mdan naqd pul beriladi. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga YouTube olamida tanilib borayotgan Hayotbek Ahmedovning Tomosha TV kanalini tavsiya qilamiz. Mazkur kanalda siz arzon va ishonchli Uzbekim 24 avia kassasini hamda O'zbekiston shaharlaridan Rossiya shaharlariga avia biletlar narxlarini kuzatib borishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon +7 kodi bilan 963 761 0707. Unutmang, biz sizga eng yaxshisini tavsiya qilamiz. O'zbekistonliklar uchun shoshilinch axborot. 27-29 may kunlari ogoh bo'ling. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Joriy yilning 27-29 may kunlari kutilayotgan kuchli yomg'irlar yog'ish sababli respublikaning tog'li va tog'olti hududlarida, jumladan Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Navoiy, Jizzax, Toshkent viloyati, Namangan, Farg'ona, Andijon viloyatlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolarni, dam oluvchi hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilarni ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini so'raymiz, deyiladi markaz xabarida. Ushbu shoshilinch tezkor xabarga like bosib, barcha yaqinlaringizga yetkazib qo'ying. Rossiyaga ketish istagidagi o'zbekistonlik muhojirlarga yengillik berilishi mumkin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Rossiya Mehnat vazirligi xorijliklarni ishga joylashtirish bo'yicha tajriba loyihasi doirasida O'zbekistondan mamlakatga kirish mumkin bo'lgan migrantlar soniga qo'yilgan cheklovni olib tashlashni taklif qilmoqda. Hozirda limit 10 ming kishini tashkil qiladi. Vazirlik shuningdek tarmoq tamoyilini bekor qilish tarafdori. Shu bilan birga xodimlar ma'lum bir ish beruvchining ehtiyojlariga qarab jalb qilinishi aytilgan. Mehnat vazirligi potensial ishtirokchilarni doirasini kengaytirish maqsadida O'zbekistondan Rossiya Federatsiyasiga mehnat migrantlarini maqsadli olib kirish bo'yicha pilot loyihasini bir qator parametrlarini o'zgartirishni taklif qilmoqda. O'tgan yilning oktyabr oyida Mehnat vazirligi, Qurilish vazirligi va Ichki ishlar vazirligi xorijlik ishchi kuchini mamlakatga qabul qilishning yangi mexanizmi sinovdan o'tkazilishi boshlanganini e'lon qilgandi. O'zbekiston hukumati bilan tuzilgan maxsus kelishuv doirasida ushbu mamlakatning 10 ming fuqarosini qurilish industriyasi va agrosanoat korxonalarida ishlash uchun Rossiya Federatsiyasiga olib kirishni ko'zda tutuvchi tajriba loyihasi ishga tushirilgan, deyiladi ma'lumotda.